Marco Polo. Har bir chetellik sayyohga katta shubha bilan qaralgan. 12-13 asrlarda Yevropadan Osiyoga kelib savdo ishlarini ustalik bilan yuritish va hatto o'zga yurt haqqoni xizmatiga kirib, maslahatchi darajasiga erishish katta jasorat va zukkolikni talab etadi. 1254-yilning 15-sentyabrida Venetsiyalik savdogar oilasida dunyoga kelgan Marco Polo o'rta asrlardagi Osiyo davlatlarining hayoti bilan Yevropaliklarni tanishtirishga muvaffaq bo'lgan jasur sayyoh edi. 13. asrga kelib, yangi bozorlarning ochilishidan manfaatdor bo'lgan Venetsiyalik va Genuyalik savdogarlar Yevropalik ko'plab sayyohlarning Markaziy Osiyo, Hindiston va Xitoyga qilayotgan safarlariga befarq qaray olmas edilar. Marco Polo'ning otasi Niccolo Polo, amakisi Maffeolar dunyoning yangi ochilgan qismlarida zargarlik buyumlari va sharqona shirinliklar bilan oldi-sotdi qiluvchi mohir savdogarlar bo'lishgan. Yevropada ishlab chiqarilgan mahsulotlarni sotishning yangi bozorlarni o'zlashtirish maqsadida Marco Polo'ning otasi va amakisi 13. asrning 2. yarmida Sharqiy Osiyoga safar qilishga qaror qilishgan. Venetsiyalik bu ikki savdogar 1260-yilda Qrimga yo'l olishdi. Ular o'z sayohatida Flandriyalik sayyoh William Rubruk yo'nalishi bo'ylab harakatlanib, Qrimdan Kavkazga, so'ng Kaspiy dengizining shimoli orqali Buxoro tomonga burildilar. O'sha vaqtlarda ushbu mintaqada Botuxonning ukasi Berkaxon urush harakatlarini olib borishi tufayli aka-uka savdogarlar ortga qayta olmay Buxoroda 3 yil qolib ketishdi. So'ng Xon Baliq tomon ketayotgan eronliklar karvoniga qo'shilib 1266-yilda Pekin shahriga Xubilayxon saroyiga yetib borishgan. Tez orada saroyda qabul qilingan Marco Polo'ning otasi hamda amakisi xondan ortga bexavotir qaytish huquqini beruvchi oltin yorliqni olishga muyassar bo'lishdi va evaziga Xubilayxonning xatini Rim papasiga yetkazish majburiyatini olishdi. Marco Polo 1271-yilda Sharqiy Osiyoga qilgan ikkinchi sayohatiga o'zi bilan 17 yashar o'g'li Marco'ni ham olib keldi. Marco Polo qatnashgan ekspeditsiya Venetsiyadan Lyatsoga yo'l oldi va Arzurum orqali Iroqqa yetgach, Frot daryosining quyilish qismidan kemada Fors ko'rfasidagi Hormuz bandargohiga jo'nadi. Marco Polo hamrohlari bilan Xormuzdan tuya va otlarda Osiyo qit'asining ichkarisiga yo'l olib, Xorazon o'lkasi va Pomir tog'lari orqali Sharqiy Turkistondagi Qashqar shahriga yetib keladi. Yo'lning keyingi qismi bir muncha qiyin kechib, sayyohlarning Takli Makon cho'lini kesib o'tib, Gobi sahrosining chekkasidan yurishga to'g'ri kelgan. So'ng Huanghe daryosi bo'ylab Pekin shahriga yetib kelishgan. Aqlli Marco Polo Pekinga yetib kelishi bilanoq o'zini Xubilayxonga tanishtirgan va xayrixohligini sezgach, unga o'z xizmatini taklif etgan. Xubilayxon Yevropa bilan aloqalarni rivojlantirish lozimligini inobatga olib, Marco Polo'ning taklifini qabul qildi va shu yo'sinda Venetsiyalik yosh sayyoh Xubilayxonning maslahatchisiga aylandi. Bu esa Markoga Xitoy bo'ylab turli sayohatlar uyushtirish va uning yerlarni kengroq o'rganish imkonini bergan. Marco Polo'ning yozishicha, xon turli topshiriqlarni berar. Yalinishlarimga qaramasdan, Venetsiyaga qaytishimga ruxsat bermas edi va hatto u meni 3 yil davomida Yanchou shahrining hokimi etib tayinlagan edi. Shunday qilib, Marco Polo Xitoyda 1275-yildan 1291-yilgacha jami 16 yildan ortiq vaqt qolib ketgan. 1291-yilda Yevropaga qaytishga xondan ruxsat olishga erishgach, Marco Polo Zaysun bandargohidan yo'lga chiqib, Malakka yarimorolini aylanib o'tib, Sumatra oroli, Bangal qo'ltig'i va Hindiston yarimoroli bo'ylab suzib, Eronning Xormuz portiga yetib kelgan. Bu yerdan quruqlik orqali Xamadon va Tabrizdan o'tib, Turkiyaning Qora dengiz bo'yidagi Trabzon shahriga yetib olgan. Marco Polo Trabzondan hech qanday to'siqlarsiz Konstantinopol shahriga va so'ng O'rta Yer dengizi orqali Venetsiyaga qaytib kelgan. Sharqiy Osiyoga qilingan sayohati Marco Polo oilasiga shon-shuhratdan tashqari katta boylik ham keltirdi. Marco Polo'ning
Xitoydan Yevropaga qaytganidan keyingi hayot to'g'risida ma'lumotlar uncha ko'p emas. 1298-yilda u o'zining kichikroq shaxsiy kemasida uncha uzoq bo'lmagan sayohatga chiqqan. O'sha vaqtlarda genuyaliklar va venetsiyaliklar o'rtasida bo'layotgan urush sababli Marco Polo genuyaliklar tomonidan asirga olingan. Marco Polo'ning shuhrati tufayli genuyaliklar unga nisbatan birmuncha yumshoq muomalada bo'lishgan. Qamoqdaligida Marco Polo Italiyaning Pisa shahri fuqarosi Rustikanoga amalga oshirgan sayohatlari taassurotlarini aytib yozdirgan va keyinchalik ushbu qo'lyozma dunyoning rang-barangligi haqida kitob nomi bilan chop etilgan. Genuyaliklar tutqunidan ozod qilgach, Venetsiyaga qaytib keldi va umrining oxiriga qadar uzoq muddatli sayohatlarga chiqmadi. Sayyoh 1324-yilning 24-yanvarida Venetsiyada 70 yoshida vafot etgan. Dunyoning rang-barangligi haqida kitobda hozirgi O'zbekiston hududidagi ba'zi shaharlar haqida ham qiziqarli ma'lumotlar bor. Marco Polo Buxoroni o'sha paytlardagi yirik savdo markazi ekani, atrofiga baland devorlar qurilgani va shaharlardagi binolarning quyoshda yarqirayotgan gumbazlarning ajoyibligi to'g'risida yozgan. Sayyoh shaharning savdo rastalari ipak, chinni, fil suyagi va ustalik bilan ishlangan metal buyumlar bilan bo'lib kelgan edi, deya ma'lumot keltiradi o'z asarida. Samarqandni esa sayyoh buyuk va ulug'vor shahar deya tasvirlab, juda ko'p bog'lari borligini aytgan. Sayyoh Samarqanddan aholisi san'at va hunarmandchilikda tajribali bo'lgan Qarqon shahriga yo'l olgan. Mutaxassislarning fikricha, sayyoh Qarqon deb bunda Qo'qon yoki Farg'ona shahrini nazarda tutgan bo'lishi mumkin. Marco Polo Janubiy Sharqiy va Sharqiy Osiyoga ilk bor sayohat qilgan va bu yerdagi mamlakatlarni tasvirlab bergan dastlabki yevropalik sayyoh hisoblanadi. Uning yozib qoldirgan asarlari, jumladan, dunyoning rang-barangligi haqida kitobi bir qancha noaniqliklarga ega bo'lishiga qaramay, o'rta asrlardagi Osiyo mamlakatlari Eron, Xitoy, Mo'g'uliston, Hindiston, Indoneziya hamda Markaziy Osiyodagi davlatlarning geografiyasi, etnografiyasi va tarixiga oid juda qimmatli tarixiy manbadir. Bu asar haqiqatan ham Yevropadagi eng ommabop tarixiy manba bo'lib, u bo'yicha turli Yevropa tillarida 2300 dan ortiq ilmiy ishlar qilingan. Dunyoning rang-barangligi haqida kitob asari 14-15 asrlarda yashagan dengizchi sayyohlar, kartograflar va yozuvchilar faoliyatiga ham katta ta'sir ko'rsatgan. Ma'lumotlarga ko'ra, asl maqsadi Hindistonga dengiz yo'lini topish bo'lgan, ammo Amerikani kashf qilgan Kristofor Kolumbning ekspeditsiyasi davomida Marco Polo'ning ushbu kitobi mashhur sayyohning kemasida bo'lgan ekan.